Bugungi mavzu juda muhim. 2019 yildan 2026 yilgacha pensiyaga chiqqanlar, pensiyasi qayta hisoblanishini kutayotganlar, shuningdek sud orqali o'z haqqini yutib olgan fuqarolar uchun bu ma'lumot bevosita pul masalasi. Men bugun sizga oddiy tilda tushuntiraman. Kimning pensiyasi qayta hisoblanishi mumkin? Kim hujjat topshirishi kerak? Kim shoshilmasligi kerak? Sudni yutgan odamlar nima qilishi kerak? Va eng muhimi, qaysi xatolar sababli odamlar o'ziga tegishli pulni ola olmay qolmoqda. Agar siz yoki ota-onangiz, yaqinlaringiz 2019, 2020, 2020, 2021, 2023, 2024, 2025 yoki 2026 yillarda pensiyaga chiqqan bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'ring. Chunki bitta noto'g'ri hisoblangan ish staji, bitta kiritilmagan ish haqi, bitta arxiv ma'lumotnomasi yoki sud qarori sizning pensiyangizga har oy sezilarli ta'sir qilishi mumkin. Kanalga hoziroq obuna bo'ling. Videoga like bosing. Chunki men bu yerda murakkab qonuniy masalalarni oddiy odam tushunadigan qilib tushuntirib boraman. Avval bitta narsani aniq tushunib olaylik. Pensiya o'z-o'zidan har doim ham mukammal hisoblanib qolmaydi. Ko'pchilik pensiya jamg'armasi hisoblab berdi, demak to'g'ri deb o'ylaydi. Lekin amaliyotda juda ko'p holatda ish staji to'liq kiritilmagan, eski yillardagi ish haqi topilmagan, arxivdagi ma'lumotlar olinmagan. Bola parvarishi davrlari noto'g'ri hisoblangan, harbiy xizmat yoki imtiyozli ish davri e'tibordan chetda qolgan bo'ladi. Oldin qanday edi? Avvallari odam pensiyaga chiqayotganda qo'lida qanday hujjat bo'lsa, asosan o'sha asosida hisob-kitob qilinardi. Mehnat daftarchasida yozuv bor, lekin muhr noaniq, tashkilot tugatilgan, arxiv topilmagan, ish haqi bo'yicha ma'lumot yo'q degan holatlar juda ko'p uchrardi. Natijada odamning haqiqiy ishlagan davri bor, lekin pensiya hisobida u davr to'liq ko'rinmasdi. Yoki ish haqi yuqori bo'lgan, lekin tasdiqlovchi hujjat bo'lmagani uchun kamroq miqdor bilan hisoblangan. Hozir nima o'zgardi? So'nggi yillarda raqamlashtirish kuchaydi. Turli idoralar bazalari bog'lanmoqda. Arxiv hujjatlari qayta tekshirilmoqda. Sud amaliyoti ham shakllanib bormoqda. Ya'ni fuqaro o'z huquqini talab qilsa, qo'shimcha hujjat topshirsa yoki sud orqali ish staji yoxud ish haqi faktini tasdiqlatsa, pensiya qayta hisoblanishi mumkin. Lekin bu yerda juda muhim nuqta bor. Qayta hisoblash hamma uchun avtomatik ravishda bir xil bo'lmaydi. Kimdir ariza yozishi kerak, kimdir sud qarorini taqdim qilishi kerak, kimdir arxivdan ma'lumotnoma olishi kerak, kimdir esa umuman qayta hisoblashdan foyda ko'rmasligi ham mumkin. Men birinchi navbatda 2019-2026 yillarda pensiyaga chiqqan fuqarolarga alohida e'tibor qarataman. Nega aynan shu davr muhim? Chunki bu yillarda ko'plab odamlarning hujjatlari eski qog'oz shaklidan elektron tizimga o'tayotgan davrga to'g'ri keldi. Ba'zi ma'lumotlar bazada bor, ba'zilari yo'q, ba'zilari noto'g'ri kiritilgan bo'lishi mumkin. Masalan, odam 1990 yildan 2005 yilgacha zavodda ishlagan, keyin 2006 yildan 2018 yilgacha boshqa korxonada ishlagan. 2019 yilda pensiyaga chiqqanida faqat oxirgi ish joyidagi ma'lumotlar yaxshi ko'ringan. Lekin zavod tugatilgani uchun 1997-2005 yillardagi ish haqi bo'yicha to'liq ma'lumot topilmagan. Bunday holatda pensiya kamroq chiqishi mumkin. Birinchi toifa, ish staji kam hisoblangan pensionerlar. Masalan, ayol kishi 30 yil ishlaganman deb biladi. Lekin pensiya hisobida 24 yil ko'rsatilgan. Nima uchun? Mehnat daftarchasida bir korxona nomi noto'g'ri yozilgan, bir davrda buyruq raqami tushmagan. Boshqa davrda korxona qayta tashkil etilgan. Oddiy odam uchun bu mayda narsa, lekin pensiya hisobida bu katta farq beradi. Agar 6 yil staj kiritilmagan bo'lsa, bu har oy pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Bunday odam albatta tekshirish kerak. Ikkinchi toifa, ish haqi noto'g'ri yoki past miqdorda olinganlar. Pensiya hisobida faqat staj emas, daromad ham muhim. Masalan, aka 1995-2000 yillarda juda yaxshi maosh olgan, ustama va mukofotlar olgan. Lekin pensiya hisobida o'sha davr bo'yicha ma'lumot yo'q bo'lgani uchun o'rtacha yoki kamroq ko'rsatkich olingan. Natijada pensiya oyiga 200 ming, 100 ming yoki undan ham ko'proq kam chiqishi mumkin. Men amaliyotda shunday holatlarni ko'p ko'rganman. Odam menga 2 million chiqdi deydi. Hujjatlar to'g'rilangandan keyin 2 million 600 ming yoki 2 million 800 mingga ko'tarilishi mumkin. Albatta, har bir ish alohida hisoblanadi. Lekin farq bo'lishi mumkin. Uchinchi toifa, bola parvarishi, harbiy xizmat, o'qish, imtiyozli davrlar bilan bog'liq fuqarolar.
Masalan, ayol kishi 3 farzandni parvarish qilgan, lekin bu davrlarning hammasi to'g'ri kiritilmagan. Yoki erkak kishi harbiy xizmatda bo'lgan, lekin pensiya tayinlashda bu davr alohida tasdiqlanmagan. Yoki fuqaro zararli mehnat sharoitida ishlagan, imtiyozli staj bo'lishi kerak, lekin ro'yxat lavozim nomi yoki korxona ma'lumotlari sababli hisobga olinmagan. Bunday holatlarda oddiy bitta ma'lumotnoma pensiya masalasini o'zgartirib yuborishi mumkin. 4-toifa sud orqali yutganlar. Bu juda muhim. Ba'zi odamlar pensiya jamg'armasiga murojaat qiladi, lekin ularga hujjat yetarli emas, staj tasdiqlanmadi, maosh ma'lumoti qabul qilinmaydi degan javob beriladi. Shunda fuqaro sudga murojaat qiladi va sud qarori bilan ish staji yoki muayyan ish davri tan olinadi. Agar sud qarori qonuniy kuchga kirgan bo'lsa, u shunchaki qog'oz emas, ijro etilishi shart bo'lgan hujjat. Lekin ko'pchilik sudni yutib bo'lgach, endi o'zlari hisoblab beradi deb o'tiradi. Mana shu katta xato. Sud qarorini pensiya jamg'armasiga taqdim qilish, ariza yozish, qayta hisoblashni talab qilish va hisob-kitob natijasini yozma ravishda olish kerak. Birinchi misol. 2020-yilda pensiyaga chiqqan opaning pensiyasi 1 million 270 ming so'm bo'lgan. U 1997-yillarda tikuv fabrikasida ishlagan, lekin fabrika tugatilgan. Mehnat daftarchasida yozuv bor, ammo ish haqi ma'lumoti topilmagan. Pensiya faqat tasdiqlangan keyingi davrlar bo'yicha hisoblangan. Keyin opaning farzandi arxiga murojaat qiladi. Viloyat arxidan ish haqi vedomoslari bo'yicha ma'lumotnoma topiladi. Qayta hisoblashdan keyin pensiya 2 million 200 ming so'mga chiqadi. Farq har oy 400 ming so'm. Bir yilga bu 4 million 600 ming so'm degani. Agar odam hujjat qidirmasa, bu pulni har oy yo'qotib yuradi. Ikkinchi misol. 2021-yilda pensiyaga chiqqan aka 35 yil ishlaganman deb o'ylaydi, lekin pensiya hisobida 29 yil chiqqan. Tekshirilsa, 1994-1999 yillarda ishlagan kooperativ davri kiritilmagan. Sabab korxona tugatilgan, buyruq nusxalari yo'q. Aka sudga murojaat qiladi. Guvohlar, mehnat daftarchasi, arxiv javoblari, eski kasaba uyushmasi hujjatlari asosida sud ish stajini tan oladi. Sud qarori kuchga kirgach, u pensiya jamg'armasiga ariza beradi. Natijada staj qo'shiladi, pensiya oshadi. Bu yerda eng muhim savol. Oshgan pul qaysi sanadan beriladi? Bu masala ariza sanasi sud qarori mazmuni pensiya tayinlangan davrdagi xato va qonun talablariga qarab belgilanadi. Shuning uchun har doim yozma javob talab qilish kerak. Uchinchi misol. 2024 yilda pensiyaga chiqqan fuqaro hujjatlarini elektron bazadan tekshirtiradi. Bazada 2005 yildan keyingi daromadlar yaxshi ko'rinadi. Lekin 1990 yillardagi yuqori ish haqi olinmagan. Fuqaro baribir eski yil kerak emas deb o'ylaydi. Aslida esa ayrim hollarda aynan eski yillardagi yuqori ish haqi pensiya hisobiga ijobiy ta'sir qiladi. Shuning uchun eski hujjat foydasiz degan fikr noto'g'ri. Har bir davrni mutaxassis hisob-kitob qilib ko'rishi kerak. Kimlar xavotir olmasa ham bo'ladi. Agar sizning barcha ish davrlaringiz elektron tizimda to'liq ko'rinsa, ish haqi ma'lumotlari to'g'ri olingan bo'lsa, mehnat daftarchangizdagi barcha yozuvlar pensiya hisobiga kiritilgan bo'lsa va siz pensiya tayinlanganda hisob-kitob varaqasini olib, hammasini tekshirtirgan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan sizda jiddiy muammo yo'q. Lekin baribir men qimida bir marta shaxsiy pensiya hujjatlaringizni ko'rib chiqishni maslahat beraman. Chunki odam ko'pincha xatoni pensiya tayinlangan kuni emas, bir necha yil o'tgach bilib qoladi. Endi eng nozik masalalarga o'tamiz. Birinchi nozik nuqta, qayta hisoblash hamma vaqt orqaga qaytib barcha yillar uchun pul beradi degani emas. Ko'pchilik agar pensiyam noto'g'ri hisoblangan bo'lsa, 2019 yildan beri hammasini qaytarib berishadi deb o'ylaydi. Amaliyotda esa bu masala juda ehtiyotkorlik bilan ko'riladi. Qaysi sabab bilan xato bo'lgan? Fuqaro o'z vaqtida hujjat berganmi? Pensiya jamg'armasi noto'g'ri rad etganmi? Sud qarorida nima yozilgan? Qayta hisoblash uchun asos qachon paydo bo'lgan? Bularning barchasi muhim. Masalan, agar fuqaro 2020 yilda pensiyaga chiqqan, lekin 2025 yilda yangi arxiv ma'lumotnomasini topib kelgan bo'lsa, qayta hisoblash aynan hujjat taqdim qilingan sanadan yoki qonunda ko'rsatilgan tartibda amalga oshirilishi mumkin. Agar esa pensiya jamg'armasi 2020 yilda bor hujjatni noto'g'ri inobatga olmagan bo'lsa va bu sudda tasdiqlansa, unda masala boshqacha ko'rilishi mumkin. Shuning uchun har bir holatda qaysi sanadan qayta hisoblanadi degan savolni alohida qo'yish kerak. Ikkinchi nozik nuqta, sud qarori mazmuni. Sud qarorida faqat
falon davrda ishlaganlik fakti belgilansin deb yozilishi mumkin. Bu pensiya avtomatik falon so'mga oshadi degani emas. Pensiya jamg'armasi suddan olgan davrni hisobga qo'shadi va amaldagi formulaga asosan qayta hisoblaydi. Ba'zan odam sudni yutadi, lekin pensiya juda oz oshadi. Nega? Chunki qo'shilgan davr stajga ta'sir qilgan bo'lsa ham, ish haqi ko'rsatkichi past bo'lgan bo'lishi mumkin. Yoki fuqaro allaqachon maksimal hisobga yaqin bo'lgan. Shuning uchun sudni yutish har doim katta pul degani emas, lekin huquqiy jihatdan juda muhim. 3-nozik nuqta. Mehnat daftarchasidagi yozuvning o'zi ba'zan yetarli emas. Agar yozuv aniq, muhr va imzo bor, korxona nomi tushunarli bo'lsa, odatda bu kuchli dalil. Lekin yozuvda sana o'chgan, lavozim ko'rsatilmagan, muhr o'qilmaydi. Korxona nomi o'zgargan bo'lsa, qo'shimcha hujjat so'ralishi mumkin. Bunday vaziyatda odam asabiylashmasligi kerak. Arxiv hokimlik huzuridagi arxiv bo'limlari, sobiq korxona huquqiy vorisi, soliq organlari, bandlik organlari, kasaba uyushmasi hujjatlari, sud orqali fakt belgilash kabi yo'llar bor. 4-nozik nuqta. Og'zaki aytishdi degan narsa huquqni himoya qilmaydi. Siz pensiya jamg'armasiga borasiz. Xodim bo'lmaydi. Sizga tegishli emas, foydasi yo'q deb og'zaki aytadi. Ko'pchilik shundan keyin qaytib ketadi. Men doim aytaman, og'zaki javob bilan ish yuritmang. Ariza yozing, ro'yxatdan o'tkazing, javobni yozma oling. Chunki sudga borsangiz ham, yug'ori tashkilotga shikoyat qilsangiz ham, sizga yozma rad javobi yoki yozma hisob kitob kerak bo'ladi. 5-nozik nuqta. 2026 yilgacha pensiyaga chiqadiganlar hozirdan tayyorlanishi kerak. Agar siz 2025 yoki 2026 yilda pensiyaga chiqmoqchi bo'lsangiz, pensiya yoshiga yetgan kuni hujjat qidirishni boshlamang. Kamida 6 oy oldin mehnat daftarchangizni tekshiring. Qaysi korxonada ishlagansiz, qaysi davrlar bor, qayerda uzilish bor, qaysi joyda muhr noaniq, ish haqi ma'lumotini qayerdan olish mumkin. Bularni oldindan aniqlang. Chunki arxivdan ma'lumot olish ba'zan o'rnin kunda, ba'zan ming oyda, ba'zan unda ham ko'proq vaqtda bo'ladi. Pensiya tayinlash paytida hujjat yetishmasa, keyin qayta hisoblashga majbur bo'lasiz. 6-nozik nuqta. Hamma qo'shimcha hujjat foyda bermaydi. Ba'zi odamlar o'nlab ma'lumotnoma yig'adi, lekin ular pensiya hisobiga ta'sir qilmaydi. Masalan, bir davr allaqachon hisobga olingan bo'lsa, o'sha davrni yana tasdiqlash pensiyani oshirmaydi. Yoki ish haqi ma'lumoti bor, lekin u amaldagi hisob kitobda tanlangan davrdan past bo'lsa, pensiya oshmasligi mumkin. Shuning uchun maqsad shunchaki qog'oz yig'ish emas, balki qaysi hujjat pensiya miqdoriga real ta'sir qilishini aniqlash. Birinchi qadam. Pensiya hujjatlaringizni ko'ring. Agar siz allaqachon pensioner bo'lsangiz, pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga murojaat qiling. Siz pensiyangiz qanday hisoblanganini bilishga haqlisiz. Hisob kitob varaqasi, ish staji qaysi davrlar bo'yicha olingani, daromad qaysi davrlar bo'yicha hisoblangani, qaysi hujjatlar asos bo'lgani haqida ma'lumot so'rang. Buni og'zaki emas, ariza bilan so'rang. Ikkinchi qadam. Mehnat daftarchangizni pensiya hisobidagi staj bilan solishtiring. Masalan, daftarchada 2001, davrlar bor. Pensiya hisobida esa 1935 bor. 2000 yo'q. 2000 qisman bor. 2010 to'liq bor. Demak, siz aynan yo'q yoki qisman olingan davrlar bo'yicha ishlashingiz kerak. Hamma hujjatni boshidan yig'ish shart emas, muammo bo'lgan joyga e'tibor qarating. 3-qadam, arxiv ma'lumotlarini qidiring. Sobiq ish joyingiz mavjud bo'lsa, birinchi navbatda o'sha korxonaga murojaat qiling. Agar korxona tugatilgan bo'lsa, tuman yoki viloyat davlat arxiviga, korxonaning huquqiy vorisiga, tegishli yuqori tashkilotga murojaat qiling. Arizada aniq yozing. Menga falon yildan falon yilgacha ishlaganligimni tasdiqlovchi buyruqlar, shaxsiy tarkib hujjatlari, ish haqi vedomoslari bo'yicha ma'lumotnoma kerak. Faqat ma'lumot bering deb yozsangiz, javob umumiy kelishi mumkin. Aniq davr, korxona nomi, lavozim, tug'ilgan sana, pasport ma'lumotlari ko'rsatilsa, qidirish osonlashadi. 4-qadam, pensiya jamg'armasiga qayta hisoblash bo'yicha ariza bering. Arizada shunday mazmunda yozish mumkin: mening pensiyamni falon hujjatlar asosida qayta hisoblab berishingizni so'rayman. Falon davrdagi ish stajimni va falon davrdagi ish haqimni inobatga olishingizni so'rayman. Qayta hisoblash natijalari bo'yicha yozma javob berishingizni so'rayman. Arizaga nusxalarni ilova qiling, asl hujjatlarni esa ko'rsatish uchun olib boring.
Arizangiz ro'yxatdan o'tganiga ishonch hosil qiling. 5-qadam. Agar rad javobi berilsa, darhol umidsizlikka tushmang. Rad javobini o'qing. Nima sabab ko'rsatilgan? Hujjat yetarli emasmi? Davr tasdiqlanmaganmi? Ish haqi qabul qilinmaganmi? Lavozim ro'yxatga mos kelmayaptimi? Mana shu sababni bilmasdan turib keyingi qadamni to'g'ri tanlab bo'lmaydi. Agar rad javobi asossiz deb hisoblasangiz, yuqori pensiya jamg'armasi organiga shikoyat qilishingiz yoki sudga murojaat qilishingiz mumkin. 6-qadam. Sudga tayyorgarlikni to'g'ri qiling. Sudga faqat men ishlaganman deb borish yetarli emas. Dalil kerak. Mehnat daftarchasi, arxiv javoblari, ish haqi qaydnomalari, buyruqlar, guvohnomalar, eski shartnomalar. Kasaba uyushmasi bileti, soliq to'lovlari haqidagi ma'lumotlar, guvohlar ko'rsatmasi hammasi ahamiyatli bo'lishi mumkin. Suddan nimani so'rayotganingiz ham aniq bo'lishi kerak. Ish stajini belgilashmi? Muayyan ish davrini tan olishmi? Rad javobini noqonuniy deb topishmi? Pensiyani qayta hisoblash majburiyatini yuklashmi? Talab noto'g'ri qo'yilsa, vaqt yo'qotiladi. 7-qadam, sudni yutgandan keyin alohida harakat qiling. Sud qarori chiqqan zahoti emas, qonuniy kuchga kirgandan keyin uning nusxasini oling. Keyin pensiya jamg'armasiga ariza bilan taqdim eting. Arizada sud qarori asosida pensiyani qayta hisoblashni, agar tegishli bo'lsa, o'tgan davr uchun to'lov masalasini ham ko'rib chiqishni so'rang. Yozma javob oling. Agar qayta hisoblash noto'g'ri bajarilgan deb o'ylasangiz, hisob kitobni talab qiling va yana shikoyat qilish huquqingiz bor. 8-qadam. Oila a'zolari yordam bering. Ko'p pensionerlar arxivga borishga, ariza yozishga, elektron navbat olishga qiynaladi. Farzandlar, nevaralar, yaqinlar bu masalada yordam berish kerak. Ba'zan pensionerning pensiyasi oyiga 300 ming so'mga oshsa ham, bu uning dori darmoni, kommunal to'lovi, oziq-ovqati uchun juda katta yordam. Shuning uchun mayli, shu ham yetadi demang. Qonuniy haqi bo'lsa talab qilish kerak. Bugun men sizga eng muhim fikrni yetkazmoqchiman. 2019-2026 yillarda pensiyaga chiqqan yoki chiqadigan fuqarolar o'z pensiya hisobini albatta tekshirtirishi kerak. Qayta hisoblash imkoniyati bor. Lekin u har doim avtomatik bo'lmaydi. Ish staji, ish haqi, arxiv ma'lumotlari, imtiyozli davrlar, bola parvarish, harbiy xizmat va sud qarorlari pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Sudni yutganlar esa qarorni qo'lga olib pensiya jamg'armasiga ariza bilan murojaat qilishi shart. Mening maslahatlarim oddiy. Hujjatlaringizni tekshiring, og'zaki javobga ishonib qolmang. Hammasini yozma qiling, arxivlarni qidiring, rad javobini tahlil qiling. Kerak bo'lsa sudga murojaat qiling. Eng muhimi o'z haqqingizni talab qilishdan uyalmang. Agar sizda shunday holat bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozing. Qaysi yilda pensiyaga chiqqansiz? Stajingiz to'liq hisoblanganmi? Sudga murojaat qilganmisiz? Qayta hisoblashdan natija bo'lganmi? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bu ma'lumot bitta oilaning har oy oladigan daromadini o'zgartirib yuborishi mumkin.